Alaykum, assalomu alaykum, chorvachi Ozodbek kanalining obunachilari. Mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Kattaqo'rg'on qishlog'iga yetib keldik, akalar. Bu yerda eng arzon molimiz 7 million 800 ming so'mdan boshlanib 16 milliongacha bor ekan, akalar. 7 dona ekan. Sizlarga bir ma'lumotini berib o'tamiz. Yeb-ichishlari o'ta zo'r ekan. Ko'ringlar, oyoq qo'llari uzun, yaxshi mollarimiz kelgan ekan. Tavsiya qilib qolamiz sizlarga. Ko'ringlar. Dehqon odamlar ekan. Yengil qilib berishadi. Mana, ko'ringlar. Bu tomonda ham bor. Bitta kichkintoyidan bor ekan. Kichkintoyi bu 7 million 800 mingga vodiy bo'ylab доставка qilib yetkazib berishar ekan. Narxi o'ta zo'r narx. Ko'ringlar, mana shu yerda ham ikkita o'ta zo'r buzoq bor ekan. Chuchuk. Mana, ko'ringlar orqa kitlarni. Bular 13 million 500 ming so'mdan, xudo xohlasa, Samarqandgacha доставка si bor ekanlar. Yetkazib yuboramiz. Ko'ringlar. Xudo xohlasa, yeb ichishlari zo'r. Akalar, narx-navolarni xudo xohlasa yengil narxda qilib beramiz. Mana monolar. Buni o'zi 16 million so'm kami bor ekan. Xudo xohlasa, vodiy bo'ylab доставка si bor, yetkazib beramiz. Bitta, mana ikkita, mana ikkinchisi, buni bo'lsa uchinchisi, akalar. Mana, sifatlari ham o'ta zo'r ekan. Taqdar to'xtar mollar. Xohlasa, ya'ni bularni 13 million 800 ming so'mlar vodiy bo'ylab доставка qilib yetkazib beramiz. Bu 16 million so'm, bular 13 million 800 ming so'mdan uyingizga yetib boradi доставка si bilan. Kami bor, hayriga o'tib beriladi. Aytgan narximizda sotmaymiz, akalar. Mana, yeb ichishlarni ko'rsatamiz. Mana, nima beryapsizlar sizlar degan obunachilarimizga, mana, akalar, mana. Silos somon ozini qo'shib beramiz, akalar, aralashtirib kepakka. Mana. Xudo xohlasa, mollarni zo'rlaridan kelgan. Video yoqqan bo'lsa, bittadan laykni bosib qo'yamiz, akalar.